Hormang, atezim edi, Odiling. Bugungi обед haqida klientlarga fikringizni bildirib qo'ying. Pul go'shtlikda, ustoz, pul go'shtlikda. Yomon pul go'shtlik. Qiyin bo'lyapti. Akalar, mana 7da kelganmiz, ertan bora 7:30da mana bu. Tarat qarang. Hech ham bunaqa katta perforator olib kelganmiz. Mana kichkina o'li ham bor u perforatorda. Ichkarida bitta zapas ham bor. Mana bu hozir anaqa bo'ldik, xabar topdik. Nechinchi yillarda qurilgan ekan? 70 yil o'tdi. 70. Sevara tug'ilgan deydi. Aytinglar, 70 yil oldin nima deyapti bularni? Bunchalik emas-da. Savolinglar, fikringlar qoldiringlar. Biz обед gacha ko'chirib, yig'ishtirib, supurib turib dam olmoqchi edik bugun. Hozir Soat 11:30 bo'ldi. Haliyam 10dan birini ko'chirdik. Hali jindi jitta deydi, ko'chirib qoldik. Uni o'n qaranglar, yopishdi mana uni. Yana qolmayapti, nima deydi? Nima? Biror narsa ko'chmayapti kafeldan. Hech qachon katta kafelda ham qilar uni.